Hurmatli talabalar, bugungi mavzuyimiz qurilish fanlarida eksperimental usullar tatbiqining asosiy sohalari. Eksperiment fanni rivojlanishiga asosiy talchoq bo'ladigan narsa, bu eksperimentsiz fan rivojlanmaydi. Birorta fan yo'qki, eksperimentsiz rivojlansa. Eksperimentni kim o'tkaradi? Eksperimentni tadqiqotchilar, sizlarga o'xshaganlar o'tkaradi, rahbarlar. Rejasini tuzib beradi, rahbarlar g'oyani beradi, mana shunaqa narsa bo'lishi kerak deydi. Keyin sen uni eksperiment o'tkazsang, to'g'ri o'tkazsang tasdiqlaydi, yaxshi o'tkazibsan, bo'lmasa qaytadan o'tkar deydi. Chunki nima natija bo'lishini o'zini formulasiga, g'oyasiga moslashtirish kerak. Shunga qarab keyin o'sha g'oya tasdiqlansa, demak to'g'ri o'tkazibsan deydi. Uchta qismdan iborat bo'lgan bo'limdan iborat buni uchalasini alohida ko'rib o'tamiz. Eksperimental usullar tatbiqining asosiy sohalarini ta'rif tavsiflovchi bir qator yo'nalishlar. Yuk ko'taruvchi va to'sib turuvchi konstruksiyalar ishini o'rganish bilan bog'liq eksperimental usullar tatbiqining asosiy sohalarini tavsiflovchi bir qator yo'nalishlarni ajratish mumkin. Metrologik ta'minlangan hamda qurilish materiali va ulardan tayyorlangan konstruksiyalar elementlarining fizik va matematik xossalarini o'rganish uchun mo'ljallangan standart usullarni ishlab chiqish. Qurilish qaynsalariga ta'sir qiladigan har xil yuklarning qiymatini eksperimental aniqlash usullarini ishlab chiqish. Fizik mexanik tasvirlar, boshlang'ich egilish va eksentrisitetlarning bir xil bo'lmaganligi bilan bog'liq dastlabki mukammal emasligini eksperimental baholash usullarini ishlab chiqish. Mana shu uchta yo'nalishdan iborat, bularni albatta eksperiment o'tkazishdan oldin rahbar bilan birgalikda kelishgan holatda bu usullarni hammasini ishlab chiqiladi. Hisobiy modelni identifikatsiyalash muammosi, identifikatsiyalash, ya'ni bir xillikka keltirish tushuniladi. Hisobiy modelni inshootning haqiqiy ishiga adekvatligini aniqlash uchun eksperiment katta ahamiyatga ega. Yuqorida nomlangan masalalarni yechish bilan belgilangan ishonchli baholash orqali eng qulay modelni tanlash va eksperimental tadqiqotlar o'tkazish asosida ularga tegishli statik tavsiflarni berish imkonini beruvchi hisobiy modelni identifikatsiyalash muammosi chambarchas bog'langan. O'ziga xos va hozirda eksperimentdan o'tkazishda dolzarb muammo foydalanishidagi va qurilishi tugallanmagan obyektlarning tekshirish bilan bog'langan, bularga privatizatsiyalashtirilishi, aksiyalashtirilishi va shunga o'xshashlar lozim bo'lgan bino va inshootlarni yeyilishi, eskirishi darajasini o'rganish to'g'risidagi masalalar ham kiradi. Har doimgidek qurilishining hamma bosqichida sifatini ta'minlash muammosi dolzarb hisoblanadi. Qurilish fanida eksperimental tadqiqotlar usullarining qo'llanishi va tatbiqi sohalarini to'la baholab, shuni ta'kidlash lozimki, faqat eksperiment yordamida har qanday amaliy tadqiqotlarning ishonchli natijalarini olish mumkin. Zamonaviy hisoblash vositalaridan foydalanish mumkin. Xossalari, mustahkamligi, yuk diametrining tarqoqligi chetga chiqishini unutib, ma'noli raqamlarning katta sonli natijalarini berish. Deformatsiyalarning qattiq jismlarning sinish mexanikasi usullari bilan hisoblashlarning xom xayoli aniqligi, real obyektlardan obyektdan uning hisobiy modeliga o'tishga xos bo'lgan hamma kamchiliklari bilan yopiladi. Xo'p, shu mana shu har qanaqa model realistik o'zini real ishiga yaqin bo'lishi kerak. Eksperimentni o'tkazganda albatta egiladigan, balki bo'lsa uni biz siqilgan elementlarni tekshira olmaymiz, o'zini shu real ishiga yaqin bo'lish kerak. Hech bir amaliy tadqiqot yo'qki, u eksperimentlarsiz amalga oshirilsa. Eksperiment va amaliy tajriba. Bu yerda konstruksiyalar ishining eksperimental tadqiqot masalalari qo'yilmasligiga qaramasdan, bu muammoga e'tiborsiz o'tish mumkin emas. Shuning uchun eksperiment va amaliy tajriba nazariy yechimini tekshirish, ba'zida esa tegishli hisobiy modellarni ishlab chiqish vositasi hisoblanadi. Asl yoki modelli eksperimentda odatda quyidagi masalalar yechiladi. Yangi hodisa yoki omillarni aniqlash, gipotezalarni tekshirish, gipotezalarni albatta rahbar beradi sizlarga, g'oya bilan nazariy aniqlash imkoni bo'lmagan tavsiflarni sifatli va sonli qiymatlarni o'rnatish maqsadida fizik modellashtirish shular kiradi demak. Boshqa eksperimentlar ham o'tkaziladi. Ularning zarurligi, masalan, mas'ul noan'anaviy
yagona obyektlarni qabul qilish va topshirishdagi sinovlarning o'rnatilgan proseduralari bilan yoki seriyali chiqarilgan mahsulot tayyor namunalarini sinash bilan aniqlanadi. Ammo eksperimentni e'lon qilingan maqsadiga yoki ancha uzoqligiga tarqatish uchun eksperimentga ko'rsatilgan masalalardan hech bo'lmaganda bittasi yechilishi talab etiladi. Eksperimentda yangi hodisa va yangi omillarni aniqlash nolokal, mahalliy bo'lmagan xarakteriga faqat eksperimental tadqiqotlar astoydil o'tkazilgan nazariy tahlil bilan birga kuzatilgan holda ega bo'lishi mumkinki, yuqoridagi tajribalarsiz imkoni yo'q. Aynan eksperimental ma'lumotlar nazariyalar bilan solishtirilganda topilgan samaralar yangiligi to'g'risida gapirish mumkin bo'ladi. Eksperimentatorlar, mana olimlar ichidachi eksperimentatorlar bor, nazariyalar bilan shug'ullanadiganlar bor. Eksperimentatorlar bir umr shu faqat eksperiment bilan shug'ullanib, shu to'g'risida juda o'zini sohasini yaxshi tushunadigan olimlar. Moskvada masalan menga bir konsultant bor edi, Yevrey Rostislav Valerievich degan. Juda ham Krasnovskiy. Juda ham kuchli eksperimentator edi, ya'ni umri davomida kim biladi? Men masalan 1,5 ming yaqin eksperiment o'tkazgan bo'lsam, u umri davomida bir necha ming eksperimentlarni o'tkazib, juda original natijalarni olib, olimlarni g'oya bilan shug'ullanadigan olimlarni ko'pini xursand qilgan eksperimentatorlardan bittasi edi. Agar eksperimental tadqiqotlar yetakchi yo'l yo'riqnomasi bo'lsa, ularning natijalarini yakka hodisadan boshqa hollarga mumkin faqat o'xshashligiga o'xshashligini ko'rsatib, nazariy g'oyasi o'tkazilgan nafaqat hisobiy tahlilni almashtirishga xizmat qiladigan bo'lsa, unda qandaydir umumiy xulosalarni kutish mumkin emas. Bunday xildagi eksperimentlar kuzatuv materiallarining bazasini to'ldirishga olib keladi va imprizm amal faoliyatiga moyilligini rivojlantirish uchun zamin yaratadi. Garchi har bir aniq holda ular foydali bo'lishi mumkin. Xarakterli misol bo'lib, xilma-xil ko'rinishdagi konsepsiyalarning ko'p sonli charchoqli sinovlari xizmat qilishi mumkin. Ko'p yillar ular har xil turdagi mashinalarni loyihalash bilan bog'liq tadqiqotlar markazlarida bajarilyapti. Ammo ba'zi bir fundamental nazariy g'oyasiz, aniqrog'i taxminlarsiz bu xizmatga da'vo qiladiganlar juda ko'p bo'lgan va hozirgacha bu to'liq ishlam sinishining asoslangan nazariyasini yaratishga olib kelmadi. To'liq ishlam sinish deganiga strategik to'g'risida gap ketmaydi. Bu yerda ko'p takrorlanuvchi yuklar to'g'risida gap ketadi. Agar biz transport inshootlarimizda konstruksiyalar ko'p takrorlanuvchi yuklarni qabul qiladi. To'planadigan eksperimental material o'tkaziladigan keyinchalik ilmiy umumlashtirish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Ammo eksperimental ma'lumotlar yoki amaliy tajribaning har qanday umumlashmasi ham ilmiy umumlashma kabi qaralmasligi mumkin. Buni tasdiqlovchi misol sifatida toshli ko'prik gumbaz qalinligini aniqlashi o'z vaqtida mashhur bo'lgan Sejourne formulasini ko'rsatishi mumkin. Nafaqat jamoaga tegishli texnik tajriba, balki shaxsiy tajribasi va o'quvchi ro'yxatining shkalasi. Hadislar jurasiz, normal, dalil va kursligi bo'yicha. Xo'p, tabiiyki bunday turdagi empirik bog'liqlik inshootlar nazariyasi taraqqiyotiga hech qanaqa munosabatda bo'lmaydi. Buni Strujening, Sejourning o'zi ham juda yaxshi tushungan. Ko'rinishidan murakkab konstruktiv majmualar ayrim elementlarning dastlabki idealizatsiyasini eksperimental asoslash har holda oddiy materiallar va ish sharoitlari uchun asosan oxirigacha yetkazilgan deb hisoblash mumkin. Murakkab tizimlarning eksperimental tadqiqotlarga tegishli bo'lganda bu yerda hammasidan ko'proq ularni hisoblash asosida qo'yilgan gipotezalarni tekshirish to'g'risida gap borishi mumkin. Bunday turdagi tadqiqotlarning asosiy falsafasi agar faqat bu dastlabki shartlarning tekshiriladigan natijalari ishonchli olingan bo'lsa,
foydalangan o'sha dastlab hisobiy dastlabki shartlarning qo'llanilishini tasdiqlash yoki rad etishdan iborat bo'ladi. Hisobiy modelni qo'llanish chegarasi. E'tibor beramizki, hisobiy modelni qo'llanish chegarasini o'rganish uchun har qanday qisqartirish va approksimatsiyalarni oxirgi natijalar bo'yicha baholash hamda unchalik muhim emasligi ma'lum qilingan kichik qiymatlarni tanlab yuborish zarur. Approksimatsiya degan so'zni mazmunini tushunasizlarmi? Approksimatsiya masalan bir tajribada olingan natijalarni birorta formula yordamida yozish mumkinmi yo'qmi? Aytaylik, masalan men uzoq muddatli mustaqilni aniqladimda, bu uni uzoq muddatdagi aniqlash formulasi bor. Masalan, Bandarengani bo'lgan, Piradovniki bo'lgan, Zaytsevniki bo'lgan o'zim rahbarimki, shu formulalar yordamida o'shani opisat qilib olamanmi, o'shani ifodalay olamanmi yo'qmi? Shuni tekshirib ko'rsam, bu approksimatsiya, ya'ni approksimatsiyadan yaxshi o'tdi. Ya'ni uni ishonchli o'tdi deb gapira olaman. O'sha formulalar yordamida eksperimental natijalarni men yoza olsam, shuni approksimatsiya deydi. Ammo ko'pgina hollarda murakkab tizimlar kichik sxema, ya'ni nim sxemalarga ajratilishi ruxsat beriladi. Ular uchun eksperimental tadqiqotlarning bajarilishi ancha oson. Albatta, ko'rsatilgan bo'linish imkonining o'zi ham asoslanishi lozim. Shu jumladan eksperiment yo'li bilan agar bo'linish asoslanib bajarilgan bo'lsa, unda kichik tizimning eksperimental tadqiqotlarida olingan ma'lumotlar quyidagi sabablar kuchiga qarab yuqori bo'lishi mumkin. Bunday turdagi kichik tizimlar boshqa obyektlarga ham qo'llanadi. Bu esa ularning hisobiy sxemalarini loyihalash imkonini beradi. Agar faqat kichik tizimlar orasidagi bog'liqliklar o'rnatilgan bo'lsa, butun tizimning sinovlarida konstruksiya o'zini tutishining integral parametrlari qayd qilinadi. Ma'lum kichik konstruksiyaga tegishli natijalar esa tushunib bo'lmaydigan bo'lishi mumkin. Albatta, ko'p sonli loyiha tashkilotlarida bajarilgan ko'pgina amaliy hisob-kitoblar uchun hech qanday eksperimental asoslarni hech kim o'tkazmaydi. Chunki bunday hisob-kitoblar ko'p yoki kam bo'lsa ham yaxshi o'rganilgan konstruktiv yechimlarga kiradi. Bu yerda ilmiy texnik ma'lumotnoma o'quv va me'yoriy adabiyotlarda qayd qilingan usullarning an'anaviyligi muhim o'rin egallaydi. Bunday yo'lning kuchi va an'analarga rioya qilishning qulayligi bilan qatorda bu yerda ma'lum salbiy tomon ham mavjud. Muhandis asta-sekin qo'llaniladigan hisobiy sxemalarni mustaqil asoslash tajribasini esdan chiqara boshlaydi va butunicha begona fikrga tayanadi. Bunda asosan aniq tavsiyanomalarni ularning nazari va eksperimental asoslari sohasidan ancha uzoqqa ko'chirib tatbiq etishini haddan tashqari kengaytirish tipidagi xatoga yo'l qo'yilishi qiyin emas. Afsuski, haddan tashqari zararli an'ana mavjud. Ma'lumotnoma va o'quv xarakteridagi kitoblarda bu sohalarni ko'rsatmaslik. Loyihalash me'yorlaridagi tavsiyanomalar tipik misol bo'lib, ko'pgina davlatlarda qabul qilingan spektral nazariya asosida zilzilabardosh inshootlarni loyihalash me'yorlaridagi usul xizmat qilishi mumkin. Qat'iy ravishda aytish mumkinki, bunday me'yorlardagi tavsiyanomalar faqat absolyut fikr zamin holati uchun aloqasi bor. Uning hamma nuqtalari yer qimirlashi oqibatida sinxronli siljiydi. Ammo bu kabi gipoteza aniq ko'rinishda hech qayerda ko'rsatilmagan. Bu to'g'risida har qanday ilmiy kitoblarda ham o'qish mumkin emas. Bu esa ko'lami seismik to'lqinning gruntga uzunligi bilan taqqoslana olishi mumkin bo'lgan bino va inshootlarning tahlilida shubhali natijalarga olib keladi. Afsuski, ko'p sonli jamoat tajribasi yoritiladigan loyihalash me'yorlarida qoidaga ko'ra me'yorlarning tegishli tavsiyanomalar asoslangan o'sha hisobiy modellar uchun ma'lumotlar keltirilmaydi. Ko'pincha bu modellar yetarlicha primitiv, ya'ni yuzaki sodda ko'rinishda va murakkabroq hisobiy sxema tarkibida o'zaro bog'langan holda ko'riladigan element kuchlanganlik deformatsiyalanish holatini o'ziga xos xususiyatlarini yoritadi. Konstruksiyaning ishonchliligi nuqtai nazaridan bunday qo'pol harakat hisobiy modelning boshqa parametrlarini belgilashda ehtiyotkor usuldan foydalanish bilan bartaraf etiladi. Ammo bunda quyidagi qarama-qarshilik paydo bo'ladi. Hisobiy sxemaga aniqlik kiritish tejamkorlik yechimlariga olib kelishi mumkin. Chunki xomaklari uchun ham
va aniqlik kiritilgan modellar uchun ham zaxiraning bir xil koeffitsentlari qo'llaniladi. Shunga ega bo'ladiki, bo'linadiki aniqlik kiritilgan modelni tuzish mas'uliyatini o'ziga olib, hisoblovchi me'yoriy hujjat tavsiyanomalarini tuzatish imkoniyatiga ega bo'lishi kerak. Afsuski, loyihalash prosedurasi qat'iy belgilangan davlatlar, masalan, Rossiyada ham xuddi shunda bunday yo'l qabul qilinmagan, garchi loyihalovchilarning javobgarligi to'g'risidagi qonunlar majmui ko'proq rivojlangan va me'yorlarning huquqiy statusi birmuncha o'zgacha hisoblangan boshqa davlatlarda u ma'lum darajada ruxsat etiladi. Buni me'yor degani bu qonun, qonundan chetga chiqishimiz mumkin emas. Bizada ayniqsa bu narsaga juda katta jazolanadi. U me'yoriy hujjat bir kishi tomonida emas, bitta institut tomonida emas. Butun olimlar guruhida ishlab chiqilgan, bir necha yillar tadqiqot natijalarini umumlashtirgan holatda yaratilgan bu me'yoriy hujjatlar, masalan, ko'priklarni loyihalash bo'yicha olsak, agar bu ham xuddi shunga o'xshagan, uni buzishga haqimiz yo'q. Lekin ba'zi bir chet davlatlarda bunga ruxsat etilishi mumkin ekan. Demak, inshootlarni loyihalash va hisoblash bilan bog'langan me'yoriy hujjatlarga til tegizdikmi? So'rash o'rinli bo'lardi. Biror kishining sonini chamalab ko'rish kerakmikin? Haqiqiy eksperiment asosida nima yotibdi? Nazariy poydevor esa o'zining ostida nimaga ega? Agar ega bo'lsa, unda qanday? Albatta, ko'pgina narsalarga aql idrok bilan erishish mumkin, ammo ko'p narsalarga tor ixtisoslik mutaxassislari javob berish qobiliyatiga ega emas. Ana shu mavzuga bag'ishlangan temamiz, buni hali davomi bor. Demak, biz uni keyingi darslarda ko'rib o'tamiz. Xullas, eksperiment bu fanni siz ituvchi yo'nalish. Bu yo'nalishda albatta butun dunyo ishlaydi. Bu yo'nalishda tajribalar o'tkaziladi. Bu yo'nalishda nazariyadan ko'ra tadqiqot usulida o'rganish bir narsani osonroq. Chet davlat institutlarida, institut ichida imitatsiya tekshirish institutlari bor. Hatto mana shu tomshamizda Rossiyaning o'zida ham, Peterdagi transport aloqa universitetida ham shu narsa bor. Institut ichida imitatsiya tekshirish instituti bor. U yerda ya'ni shu tajriba o'tkazishga butun imkoniyatlar bor. Shu uchun ham biz magistrlarni shartli aspirantlarni yuboramiz. Bu yerda tajribalar o'tkazib, ishni yoqlab kelish uchun. O'zimizda ham agar shunaqa tajribalarni biz qilib olsak, ming afsuski haligi kambag'alligimiz tufayli laboratoriyani o'shanaqa savremenniy laboratoriya yaratishimiz, ya'ni muammoli laboratoriyalarni yaratishimiz, shu mutaxassislar bo'yicha imkonimiz kamroq, qo'limiz kaltalik qiladi albatta. Asta sekin bu narsaga erishamiz, chunki har yili kafedradan bitta kafedrani o'zini olsak, bir necha millionlik ba'zi bir asbob uskunalar olinadi. Hozirda yana mana bu muammoni ko'tarib chiqildi kechagi nimada ham. Передвижная лаборатория для диагностики мастов деген, агар шуни оладиган бўлса 150 000 доллар турар экан. Бу дегани шуни магистрларни ўтиштириб олиб, битта кўпликка бориб, уни диагностика қилиб, пул ишлашимиз мумкин. Диагностикаси бўйича жуда катта маблағ тўлайди давлат. Кўпликни текшириб, биза аниқ маълумотларни берса қўлига, бу нарсадан биза кафедрага пул олиб келишимиз мумкин, талабаларга эса ойлик беришимиз мумкин. Bu narsalar juda asosiy shu tajriba, tajriba, tajriba. Buning uchun asbob-uskunalar, zamonaviy asbob-uskunalar kerak. Olimlarimizning potensiali bizga yetarli. Masalan, menga shunaqa laboratoriyalar bo'lsa, bir yilda kamida bitta yilda nimani kandidat navodi chiqarish mumkin, pejlarni chiqarib tashlash mumkin. Bitta emas, ikkita, uchtalab doktorantni olish mumkin. Rahbarligini deb o'ylayman. Lekin u narsa bo'lmagandan keyin birovga borib yalinib, hozir mana o'sha kimni beton konstruksiyalarini ko'prik konstruksiyalarini chiqaradigan inje bekamiz bor, qo'yliqda o'sharga borib eshigidan mana o'zim zo'rga kirishim mumkin, u yerga bir tadqiqotchini olib borib, mana shu yerga joy beringlar, shunga mana sement beringlar, armatura beringlar, bu mana tajribalarni o'tkazishga imkon yaratib beringlar desak, bu masala qiyinroq masala. Yaqinlashtirgani qo'ymaydi xullas. Ko'plari shu
aksionerlik jamiyat bo'lib ketgan, shaxsiy bo'lib ketgan va narsalarga muammoli narsalar. Savollar bormi?